Mart ayda Respublika aholisi uchun Zangorovning narxi kubometri 14 so'm 24 tiyinni ishlab chiqaruvchi muassasalar, tijoriy tashkilotlar va byudjet ishxonalari uchun 17 so'mni tashkil qildi. Bu o'tgan yilga nisbatan 2% qimmat. Gazprom Qirg'iziston ishxonasidan bildirishganday, tarifning ko'tarilishi dollar kursining yuqorilashiga bog'liqdir. Qozog'istonning Kulan va Lugovoyi temir yo'l bekatlarida 11 oydan beri ushlanib turgan yoqilg'i moy vagonlari uchun qo'shni o'lka 13 million dollar talab qilmoqda. Bu haqda Azatka Qirg'izistonning neft treyderlar assotsiatsiyasining rahbari Meditbek Kerimqulov bildirdi. Uning ta'kidlashicha, qozoq prokuraturasi mazkur vagonlarga qo'zg'algan ishda jinoyatning belgisi yo'q bo'lganligi uchun ishlab chiqarishdan qisqartirgan. Biroq Qozog'iston temir yo'l ishxonasi 11 oydan beri ushlanib turgan vagonlar uchun 13 million dollar jarima to'ladi. Ishni talab qilmoqda. Ushlanib turgan yoqilg'ining yalpi miqdori 25 ming tonnani tashkil qiladi. O'shda ikki fuqaroning Suriyadagi urushda qatnashish uchun ketgani aniqlandi. Bu haqda bugun Ichki ishlar ministrligidan bildirishdi. Ma'lumotga ko'ra, Ichki ishlar ministrligining 10-bosh boshqarmaligi diniy ekstremistik oqimlarni aniqlash maqsadida O'sh shahri va oblastida tezkor ishlar olib borgan. Buning asosida Qorasuv shahrining 36 yoshdagi yashovchisi terroristik targ'ibotlarni olib borganligi aniqlandi. Bundan tashqari, O'sh shahrining 29 va 22 yoshdagi ikki yashovchisi 2013 yili Suriyaga ketishgani aniqlangan. Davlatda o'smirlarga nisbatan zo'ravonlik va yoshi yetmaganlar ishtirokidagi jinoiy ishlar ko'paydi. Bu haqda bugun O'shda bo'lib o'tgan hamkorlik xavfsizlikni boshlanishi deb nomlangan forumda ta'kidlanib, oldindan choralarni ko'rish zaruriyati aytildi. Ichki ishlar ministrligining ishtirokida bo'lib o'tgan forumda yana nimalar muhokama qilindi? Bu haqda muxbirimiz tafsilotlarida. Hamkorlik xavfsizlikning boshlanishi nomli forum o'lkamiz hududida 5-chi marta bo'lib o'tishi. O'sh shahrida bugun o'tayotgan forumning kun tartibiga 4 masala qo'yildi. Unda kuch tizimlari, sud, prokuratura va mahalliy o'z-o'zini boshqarish. Forumning asosiy maqsadi kuch tizimlarini jamiyat bilan birgalikda o'zaro harakatlarini birlashgan mexanizmlarini ishlab chiqish bo'lib hisoblanadi. Bu tarmoqda avj olayotgan jinoyatlarni oldini olish, diniy ekstremizmga va terrorizmga yo'l qo'ymaslik, millatlararo aloqalarni mustahkamlash masalalari qo'yilib, ayni kunlardagi holat borasida ma'ruza qilindi. Şu çağrımızda bolup jatkan kılmıştuuluğa karşı kürüşüdü jana başka manevi işçaralarda köpçülük uçurda yetişpey kalgan uçurlar da bolup. Qayta-qayta balog'atga yetmaganlarga nisbatan zo'ravonlik va o'spirinlarning ishtirokidagi jinoyatlarning ortib borishi ta'kidlandi. 2013 yili bolalar orasida 810 ta jinoiy ishi qo'zg'alsa, 2014 yili bu ko'rsatkich 876 ga yetgan. Uning ichida o'quvchilar orasidagi reketchilik, to'nash bo'yicha 200 ta fakt aniqlangan. Biz ministerlik tomonidan o'sha yosh o'spirinlarning ishtirokidan Ma'lumotlarga ko'ra, balog'atga yetmaganlar qamoqda yotib chiqqan bolalarning 90% yana jinoyatga qo'l urib qamoqqa olinadi. Shu sababli o'spirinlarning ishtirokidagi jinoyatlarni ozaytirish va oldini olish choralarini ko'rish zarur ekanligi ta'kidlandi. Agarda ota-onalar o'zini millatni atqarmasa, ular ota-onalik huquqdan ajratilib, o'shol bola olib turib, ota-onalik qamoqchi jana gözümün çocuklarına o'tkazib berish kerak. Biroq men bugun kungacha bir dona statistikani bilmayman. Bunday ota-onalik huquqdan ajratilgani bo'yicha o'shol bo'yicha Qirg'izistonning nizomlari bo'yicha agar ota-ona balasini maktabga jo'natmay qo'ysa, administrativ javobgarlikka tortilishi tayin. Biroq bugungi kunda bunday javobgarlikka tortilganligi bo'yicha degan bir dona fakt yo'q. O'shondan men o'ylaydim, Qirg'izistondagi uchurdagi nizomlarni ishlatsa, bu masala yechiladi. Forum davomida O'shda diniy vaziyatlarda xavfli muammolar bor ekani ma'lum bo'ldi. Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasining ma'lumotiga ko'ra, O'sh oblastida terrorchilikka aloqasi bor 3
Josuslikda gumonlangan hukumat apparatining sobiq xodimi Altinbek Muraliyevni qamoqda ushlab turish muddati yana bir oyga uzaytirildi. Bu kabi qarorni Bishkek shahrining 1-may rayon sudi qabul qilgan. Bu haqda mazkur rayon sudidan bildirishdi. Eslatib o'tsak, Qirg'iziston Respublikasi hukumat apparatining xalqaro hamkorlik bo'limining sobiq rahbari Altinbek Muraliyev 2014-yilning 1-noyabrida xizmatning yashirin sirni tuzgan ma'lumotlarni chet ellik tashkilotlarga berish maqsadida to'plash moddasi bo'yicha jinoyat ishini asosida ushlagan. Altinbek Muraliyev 1999-2000-yillari premyer-ministr bo'lgan Amangeldi Muraliyevning o'g'lidir. Joriy yilda respublika testida qatnashgan maktab bitiruvchilari o'quv yurtlariga hujjat topshirish huquqiga ega bo'lish uchun asosiy savol-javobdan majburiy tarzda 110 ball olishi lozim. Fanga oid testdan 60 ochko to'plash shart. Avvalgidek byudjet shartnoma va sirtqi bo'limlarga alohida ball to'plash olib tashlandi. Bu haqda Azadlikka bilimni baholash va o'qituv usullari markazidan bildirishdi. Bungacha byudjet bo'limiga hujjat topshirish uchun 110 shartnoma asosida 105, sirtqi bo'limga 95 ball to'plash kerak edi. Bu yil o'quvchilardan test 18-maydan 23-maygacha 2 bosqichda o'tadi. Mavzuni davom ettirgan holda joriy yilda umum respublika testidan o'zbek tili umuman olib tashlandi. O'quvchilar qirg'iz yoki rus tilidagini test topshiradi. O'tgan yil ham shu kabi qaror chiqqan edi, biroq maxsus ariza yozgan o'quvchilarga o'zbek tilida imtihon topshirishga ruxsat berilgan. Bu yil imtiyoz berilmaydi. O'sh, Jalobod va Batkin oblastlarida 91 maktabda o'qitish o'zbek tilida olib boriladi. 132 maktab o'quvchilarga qirg'iz va o'zbek tillarida bilim beradi.